Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz obunachilarim, barchangizga Allohning salomi, salomatligi bo'lsin. Sizlar bilan kamiga Surbek Jabarov, Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri. O'zbekistonskiy ko'cha. Sutxonani ko'chasi. Ya'ni derazadan o'tib ketish yo'q. Ko'chada sutxona joylashgan. Qoral ishlari bo'yicha. Derazadan o'tib ketiladigan bo'lsa, temir yo'l boshlanishiga asos yo'q. Kimyo. Yo'lda tusenam bor. Yangi qurilgan zdaniyalar bor. Perekrostik. Orol ko'cha bu yoq. Farobiy ko'chasiga olib chiqadi. Yo'ldan ketilsa adashmasam. Svetoforlarimiz ishlayapti. Mana ko'rib turganlaringizdek. Faqat sari o'ynab turibdi. Svetoforlar ishlamoqda. Yo'l qoidalariga rioya qilinmoqda. O'zbekiston ko'chasi. Shamol, çünkü telefon oynayıp gidiyordu ekran kurulmasına.